Assalomu alaykum. Aziz muxlislar, yaxshimisizlar, tushunmisizlar? Mana chetda gapim bor-da. Mana men bilan ko'rasizlar, mana. Like tugmachasi, obuna bo'lish tugmachasi nimaga berilgan? Qabullarni bosish kerak, to'g'rimi? Ha, bosish kerak mana. Har kuni ijoddamiz, har kuni cho'mkadamiz, ertalabdan kechgacha-da. Shunaqa qilsak, obunachi mana mashin ko'rsatib, yoqadim mana. Yoqadim shu mana, etdi. Harvat. Nima yo'q, nimani ko'rsatsa? Montajda qo'yarsa bo'ladi-yu. Kayfiyatimiz tushiryapti mana shu son. Ko'proq obuna bo'linglar, like'lar bosinglar, kommentariy bosinglar. Qo'ng'iroq chaqiryapti. Ting ting demoqchi edim. Tinchlikmi sizlar? E'lon beramiz. Obunachilar so'rab olishga. Chap tomoningizlar bilan. Nima? Yomonmi? Biz obunachilarimizni hurmat qilamiz. Hurmat qilamiz. Bizlar hurmat qilamiz. Siz saqlashni bilmaysizmi? Ay, Munisa aytmoqchi bo'lgan yengillikni bilmoqchisizlar? Obuna bo'linglar, like bosinglar, kommentariy, qo'ng'iroq chaqiryapti, ting ting ting. Obuna bo'linglar. Ko'proq. Ay, Munisa o'ndoshligini bilmoqchi bo'lmaydi. Hozir. Ayakni etsin, etma. Agar rostdan bilmoqchi bo'lsangiz, ko'proq obuna bo'linglar. Yo'q, mamiya, qo'y, qo'y.